savolim shuki abu hanifa rahimaulloh faqatgina dalildan kelib chiqib gapirganlarga aniq ishonamiz deymiz holbuki mazhabda u kishining barcha fikrlariga ham suyanavermaymiz buning sababi nimada birodarimizning savollariga javob shunday abu hanifa rahimaulloh faqat va faqat dalildan kelib chiqib gapirganlar agar biror masalada dalilsiz gapirib yuborsalar fosiq bo'lib qolardilar lekin nima uchun biz u kishining ko'plab qavullarini qabul qilmaganmiz kimdir abu hanifaning barcha so'zlari dalillarga suyangan deyapsizlar unda nega abu hanifaning yuzdan ellik foiz so'zlarini qabul qilmagansiz deysizlar desa bu chigallikka shunday javob beramiz avvalo abu hanifa rahimahullohning birorta so'zini olmasak u kishida bu da masalada dalil bo'lmagan degan gap kelib chiqmaydi bir masalaga fiqhiy hukm berishda ikkita bosqich bo'ladi tanzir va tatbiq bosqichlari tanzir masalaning nazariy jihati bo'lsa tatbiq uni amalda qo'llash demakdir